Bugünkü mehmonimiz mushtari Mashhurova. Demak, bugün Fransiyaga sayohat qilayotganmizda. Nega endi aynan tuxumi sarig'i ko'proq bo'lishi kerak? Qancha ish bor. Sekin-sekin mana tillarang tusga kirishni boshladi. To'xtang. Tushundim sizni. Bilasizmi, dunyodagi eng mashhur sabzavot bu pomidor. U 94.5% suvdan iborat. Lekin pomidor qanchalik mashhur bo'lishiga qaramasdan, aynan kosmosda kartoshka ilk bor yetishtirilgan. Shundoq ekan, mana shunday qiziqarli faktlar bilan tushlik vaqti ko'rsatuvi. Assalomu alaykum azizlar. Biz boshladik. Mo'jazgina oshxonamizga har doimgidek mehmon taklif etganmiz. Demak, bugungi mehmonimiz pazanda, go'zal. Yosh bo'lishiga qaramasdan o'zlarini futblogerlik faoliyatini rivojlantirib borayotgan mushtari Mashhurova. Marhamat, qarshi olamiz. Mushtari Mashhurova, 24 yoshda, futbloger. Turli xil taom va shirinliklar tayyorlash bilan birga ot minish, yoga va rasm chizishga qiziqadi. Sevib tayyorlaydigan taomlari shovla va moshkichiri. Yaqin kunlarda o'z studiyasini ochishni niyat qilgan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi, o'zingiz? Zo'r. Yuzlarda tabassum bilan mana tashrif buyurdilar. Demak, mushtari avvalambor doimo xush kayfiyat sizni tark etmasin. Juda ham go'zalsiz. Har doim shunday go'zal bo'ling. Ayniqsa ayollarimiz oshxonada yana ham go'zallashadi. Husnlariga husn qo'shiladi. To'g'rimi? Qo'shilasiz fikringiz? Albatta. To'ppa to'g'ri. Demak, bizni ko'rsatuvimiz haqida ma'lumotga egasiz. Albatta ekanman, ha. Xush, o'zingiz aytingchi. Bu ko'rsatuvda 3 xil taom tayyorlab berish kerak. Bugun biz fransuzcha tovuq, italyancha mozzarella va rukolali salat, shokoladli fondan, ya'ni bu ham fransuz oshxonasiga mansub desert. Demak, bugun Fransiyaga sayohat qilar ekanmizda. Yevropaga. Yevropaga. Bugun menyuda fransuzcha tovuq, rukolali salat, shokoladli fondon. Demak, azizlar, tayyor bo'lsangiz bizga qo'shiling. Biz birinchi taomnomamizni tayyorlashga kirishdik, taomimizni to'g'rirog'i. Demak, boshladik. Birinchi taomni tayyorlashga kirishdik. Bizda birinchi taomimiz fransuzcha tovuq. Fransuzcha tovuq. Fransuzcha tovuq taomi. 3 dona pomidor, 200 gram pishloq, 400 gram tovuq filesi, 400 gram qo'ziqorin, 2 bosh piyoz, 100 mg mayonez, tabga ko'ra murch va tuz. Demak, ishni piyoz to'g'rashdan boshlaymiz va albatta qo'ziqorinchalarini ham. Albatta qo'ziqorinchalar ham. Bejizga emas, chunki ikkalasini aynan syomkadan tashqari paytda so'rab oldim. Ikkalasini birgalikda qovurib olishimiz kerak bo'lar ekan. Boshladik bunda mushtari? Boshlang. Xo'p bo'ladi. Men qo'ziqorindan? Men piyozdan. Xo'p bo'ladi. Demak, qo'ziqorin bo'lakchalari qanchalik kattalikda bo'lishi kerak? O'rtacha bo'lishi kerak. Yo, bunaqa emas. Mana hozir ko'rsatib beraman. Mana boshladim. Ishi boshladim boshidan. Mana shunday. Uzuncha. Ha, dumaloqligini saqlagan holatda kesish kerak ekan, tushunarli. Endi lekin saqlab qolmasangiz ham hech qisi yo'q. Kechirimli, chunki birinchi marta. Ha. Har safar mehmonlarimiz kelganda har xil to'g'ralayapti. Endi qo'lim o'rganib qolgan odat bo'yicha kirishib ketib qoldim. Har holda futbloger emasman. Bunga ham albatta qobiliyat bo'lishi kerak. Siz mushtari futblogerlikka o'qiganmisiz yoki bu qiziqishmi, nima sabab bo'lgan? Bu oddiy qiziqish. Hammasi qo'limiz ishda, tilimiz suhbatda. Davom etaveramiz, xo'sh. Hammasi 3 yil oldin boshlangan. Nima sabab bo'lgan? Litsey paytida o'qib yurgan paytlarim juda ham shu ovqat pishirishga qiziqib ketganman. Nimaga qiziqib ketgansiz? Qanaqadir sababi bo'ladi-yu, yoki nimandir yaxshi ko'rib iste'mol qilgansiz yoki kimidir kuzatgansiz, kimdir sababchi bo'lgan bo'lishi mumkin. Litseyda o'qib yurgan paytlarimda internet va mana hozirgi faoliyat internetdagi ijtimoiy tarmoqlarni kuzatib borgansiz. Ijtimoiy tarmoqlar unda hali rivojlanmagan edi. Aksincha.
Kimdan boshlagansiz kuzatishni? Menga juda ham jurnallar yoqardi. Shu oshxona retseptlari bor jurnallar bo'lardi oldin. Chiroyli bo'lardi ular juda ham. Ishtahani ochadigan, havasni keltiradigan, chunki o'zimda ham bor, saqlab qo'yganman, faqat hozir nomi esimda yo'q. So'zingizni bo'ldim, uzr, davom etamiz. O'sha jurnallar meni juda ham ko'zlarimni o'ynatib qiziqishlarimni, ishtahalarimni ochib yuborardi. Shunga keyin shu jurnallardan qarab o'zim ham pishirishni boshlaganman. Albatta boshida umuman o'xshamagan. Birinchi nimadan boshlagan? Siz? Men birinchi yong'oqli keks ko'rganman. Pishmagan, ishmagan. Umuman mazasi yo'q, bemaza bo'lib chiqqan. Ayni sizni kuzatayotgan teletomoshabinlarimiz ichida ham xuddi sizdagi holatga tushganlar bo'lishi mumkin, chunki o'zim ham shunaqa vaziyatga tushganman. Umuman hammada bir marta bo'lsa ham o'xshamasdan qoladigan vaziyatlar bo'ladi. Keyin va niyatdan qaytmaganmiz, yo'q, o'xshamadi, bo'ldi, qilmayman demaganmisiz? Orqaga taslim bo'lmaganmisiz? To'g'ri, bunday holatlar ham bo'lib turgan, lekin qiziqishim ustun keldi. Va bu faoliyatni. Lekin unda hali futblok aytayapman-ku, hali faoliyatni boshlamagansiz. Ha, unda rivojlanmagan edi. Rivojlanmagan. Keyin sekin-sekin rivojlanib borishini ko'rib, men ham ochay deb ochdim. Boshida retseptlar qo'ymasdim. Faqat restoran va kafelar to'g'risida ma'lumot berardim. Qayerda nima shirin, narxi qanday, faqat shunday ma'lumotlar berardim. Xo'sh. Keyin retseptlar qo'yishni boshladim va bu ham odamlarga qiziq bo'ldi. Undan o'zim ham juda ilhomlanib ketdim keyin. Va o'zingizda ham shunaqa tuyg'ular bo'lganmi? O'zingiz ham misol uchun yangidan yangi ovqatlarni, misol uchun taomlarni ixtiro qilish deydimi? Yangicha ko'rinishda o'shani tayyorlab ko'rish deydimi? Bo'lganmi shunaqa? Bo'lgan, bo'lgan. Yozib borasizmi? Shunaqa bo'lib qolganda, chunki nima deydi? Asosan shirinlik pishirasizmi yoki ko'proq shirinlik pishirishga qiziqaman? Ko'proq shu qandolatchilikka qiziqaman. Bitta farzandni onasi ekansiz. Ha, bir nafar o'g'lim bor. O'xshamaydilar. Necha yoshdalar hozir? 5 yosh. 5. 5 yoshda. 5 yoshda. Ismlari nima? Yahyobek. Yahyobek. Ha, bog'chaga boradilar. Ha, boradi bog'chaga. Boshida juda ham qiynaldim. O'zim ota-ona bo'lish. Bormayman dedi bog'chaga, lekin hozir xursand bo'lib boradi. Sizdan oldin uyg'onib olib, sizdan oldin kiyinib olib, eshik oldida kutib tursa kerak. Ha, ha, ha. Turing, oyi, bog'chaga borishim kerak dedi. 5 yoshli Yahyobek nimalarga qiziqadilar? Mashinalarga. Hamma o'g'il bolalar mashina yoqqanida. Mashina yoqqanda u ham mashinalarga qiziqadi. Bolajoningiz bilan ham alohida o'zingiz oshxonaga kirib olib, ona bola shunaqa futbolgirlarimizni ham kuzatamiz, chunki farzandi bilan birgalikda taomlar tayyorlashadi, shirinliklar tayyorlashadi. Sizda ham shunaqa vaziyatlar bo'lib turadimi? Birga pechenye pishiramiz. Va oladushki, juda ham oladushkini yaxshi ko'radi o'g'lim. Deyarli har kuni oladushki qilaman. Oladushkim juda ham shirin chiqadi. Birgalikda tayyorlaysizmi? Ha, birgalikda. Yoki to'xta, qo'y. Hozir hamma yog'rasi voqib tashlaysan, o'zim tayyorlayman deysizmi? Shunaqa bo'ladi-ku, ona jonlarda. Qo'y, o'zim qilib qo'ya qolay, bir pasta qilaman. Ish vaqtimni cho'zib ketadi-da, chunki shoshib turamiz. Bilasiz, ayol kishining nimasi ko'p, ish ko'p. Uyda o'tirgan ayol ham ish qilaman desa, qancha ish bor. Yo'q, men agar farzandimda nimadirga qiziqish ko'rsam va o'zim qilaman deb aytsam, men albatta unga uyini yoyib tashlaydim, hamma joyini qirqib tashlaydim, ruxsat beraman. Qiziqayotgan bo'lsa, shu qiziqishiga imkon yaratib berasiz. Ha, albatta imkon yaratib berish kerak. Agar uni qilma, buni qilma, yoyilib ketadi deydigan bo'lsam, ha, u hech narsaga qiziqmaydigan bo'lib qolishi mumkin. Qo'rquv paydo bo'ladi, cheklanishlar. Demak, mumkin emas, u mumkin emas, bu mumkin emas. Mana qo'ziqorilarimiz ham to'g'ralib bo'ldi, piyozimiz ham tayyor. Va endi hozir nima qilamiz mushtari? Men hozir tovani olaman va piyozni qovurib turaman. Bo'ldi. Tovani tagini yoqib oldim. Hozir yoq qo'yamiz. Tovani tagini yoqib, biroz qizdirib, ana undan keyin yoq qo'ydik. Qanchalik miqdorda yoq qo'ydik? Piyozimiz botishi kerak, to'g'rimi? Ha, piyozimiz botishi kerak. Faqat qo'ziqorinni to'g'raganim uchun mushtaridan gap eshitib, ya'niki dakka eshitib qolmasam bo'lgani, o'zlari ham eshitib turib ketadi. Juda ham chiroyli to'g'rabsiz, juda ham chiroyli. Rahmat. Hali siz kirib kelayotganingizda pomidor haqida ma'lumot berayotgandim. Eshitdingizmi? Ha, eshitdim. Taklif qilishdan oldin. Va pomidor dunyodagi eng mashhur sabzavot va oltin olma deya nomlanar ekan, qarang.
tarjimasi oltin olma. Ha, ha. O'zbek tiliga tarjima qilinganda oltin olma degan ma'noni bildirar ekan. O'zi bilasizmi, mana bunday cherry pomidorlarni desertlarga ham qo'shishadi. Shunday salatlar bor, desert salatga. Desertli salat deb nomlanadigan salatlar ham bor. Desertli salat. Ha, ha. Ularga mana shunday cherry pomidorlar qo'shishadi. Qoyil. Demak, bejizga emas. Oltin olma deb. Shaxsan men uchun bu birinchi marta. Lekin futbloggerlarimiz yaxshi bilsa kerak, lekin men uchun qiziqarli fakt bo'ldi bu ham. Agar fakt deb qaraydigan bo'lsa. Piyozni qovurishni boshladik. Agar bizni kuzatib turgan bo'lsangiz, diqqat bilan kuzating. O'tkazib yubormang. Qanday bo'ldi? Qanaqa bo'ldi? Nimadan keyin nima solinganda degan savollar tug'ilmasligi uchun va agar imkoni bo'lsa, biz bilan birgalikda tayyorlasangiz, undan ham yaxshi bo'ladi. Nima deyshadi? Nur ustiga a'lo nur, to'g'rimi? Xo'sh, men bekor bo'lib qolmaydi, mushtari. Nima qilishim kerakligini aytib tursangiz, men xuddi shu ish bilan shug'ullanib turgan bo'lardim. Hozir mana bu tovuq filesini, ikki tovuq filesi ham kerak bo'ladi. Xo'p, bo'ladi. Mana bunday shaklda kesib olamiz, hozir ko'rsatib beraman. Marhamat. Keling, unda piyozni men qovurib tura qolaman. Mushtari, menga ismingiz juda ham yoqdi, chiroyli ism, e'tiborli tortadigan va ko'rinishingiz ham juda ham monand, hamohang ekan. Kim qo'ygan mushtari? Adajon. Adajoningiz. Adajoningiz eng sevikli qizi bo'lsangiz kerak yoki? Albatta. Birinchi farzandlariman. O'zi birinchi farzand eng sevikli deyishadi, lekin hammangizni birdek ko'ramiz deb aytishadi bizga. Lekin sezib turasiz, baribir. Sezib turaman. Chunki yana aytishadi, qiz otasiga juda ham mehribon bo'ladi. Qizi bor otalar buni juda ham yaxshi bilishadi. Haqiqatdan ham qiz boshqacha bo'ladi. Yigitlar xafa bo'lmaysizlar endi. Mushtari, agar chinqagan bo'lsangiz, bizda suv, hamma sharoitlarimiz bor. O'zingizni xuddi o'zingizga qo'yib beraymi? Yaxshi bo'lardi, oshxonangizdagidek his qilishingiz mumkin. Qalay, bizning oshxonamiz sizga yoqayaptimi? Juda ham chiroyli. Juda ham zo'r muhit. Menga juda ham yoqdi. Rahmat. Sekin-sekin mana tillarang tusga kirishni boshladi. Aylantiraverganimdan qizarishga ham deyolmayapman. Endi hamma yog'i bir xil tekislikda qizarsin deyapman. Nima kerak bo'ladi, aytavering. Endi biz mana bunday idishda bizda hammasi chayilgan, yuvilgan. Albatta, taomimizni boshlashdan oldin qo'llarimizni yaxshilab yuvib, tozalab, gigiyenaga amal qilgan holatda taom tayyorlashga kirishganmiz. Xo'sh. Xo'sh. Bu tovuq filelarimizni ozgina boltada urib olishimiz kerak, yumshatish uchun. Demak, bizga ha, shunday boltacha kerak bo'ladi, mana bu yerda ekan. Mana bunday boltachada. Qoyil, bir pasda oshxonamizni o'rganib oldingizmi? Ko'nikib. Meni hojatim ham, mani ko'magim ham kerak bo'lmayapti. Mana o'zlar bir pasda hamma yog'i topib, chiroyli qilib joylashtirishni boshladilar. Demak, ha, yumshatib olamiz. Yumshatib olamiz, ha. Mushtari, ko'ringchi. Endi qo'ziqorinlarimizni solamiz. Joylashtirsak bo'ladi. Birgalikda aralashtirib qovuramiz. Hali lekin tuz ishlatganimiz yo'q. Ha, hozir solish kerak. Ozgina qo'ziqorinlarimiz pishgandan keyin yumshatishni boshlab, eti o'lganidan keyin. Aynan sizning tilda qanaqa aytiladi bilmadim, lekin o'zimizning joylarimizda shunaqa bo'ladi. Mushtari, aynan futbloggerlikdan tashqari yana nimaga qiziqasiz? Hozir ayni damda men ot minishni o'rganyapman. Bu meni kichkinalik yoshligimdan beri orzuim edi. Va men 24 yoshga kirib, endi shunga o'sha orzuni amalga oshirishga qaror qildingiz. Qo'rquv bo'lmadimi ilk bor otga mingandingiz? Qo'rquv hali ham bor. Hali ham hozir mana darslarga boryapman, lekin haligacha ham qo'rquv bor, chunki bu juda ham katta jonivor. Siz yuvoshidan, kichkinaroqdan tanlamadingizmi? Chunki ilk bor. Lekin menga yuvoshlaridan tanlab berishyapti. Yaxshi. Juda ham ular juda ham chiroyli. Qancha bo'ldi endi qatnayotganingizda? O'zingiz bo'lib qo'ydingiz? Ha. Qancha bo'ldi? 2 haftadan beri qatnayapman. Endi boshladim. Endi boshladim, ha. Hali do'stlashib olasiz. Ha, ha, ha. Chiroyli yaxshi ko'rishadi, mehmon qilib turasizmi?
Ha, şirinlik yaxşı ko'rishadi. O'zingiz bilan olasiz. Qandlar yaxshi ko'rishadi juda ham. Chunki o'zim ham otni juda ham yaxshi ko'raman. Otni ishni bilasizmi? Minishni bilaman desam, qanchalik to'g'ri bo'ladi, noto'g'ri bo'ladi bilmadim, lekin aynan bizda tasvirga olish jarayonlarida o'zim otga minmagan bo'lsam ham, xuddi anchadan beri otga minadigandek, otni o'sha boshqarib mina olganman. Juda qattiq choptira olmasam ham, lekin yaxshigina minaman. Epliman, xullas kalom. Lekin qo'rquv yo'q, chunki aynan to'y liboslari kiyimlari bo'ladi. Ya'niki vechirni ko'ylaydi deyiladi-ku, o'shanaqa ko'ylaydi ham otga chiqqanman. Va buni yaxshi udalaganman. Deb o'ylayman. Juda ham zo'r. Chunki bilasizmi, aynan bitta hamkasbim o'sha tasvirga olish jarayonidan otdan yiqilib tushib, lekin qoyil qolganman. Otdan yiqitib oldimi, ot bir pas ustiga chopib chiqib olish kerak ekan-da. Aha. Shunaqa uddabronlik bilan chiqib olgan Milliy akademik drama teatri aktyori Feruz Burxonov. Qoyil qolganman. Xuddi o'sha otni men ham minganman. Juda ham bir katta da bahaybat, lekin juda ham chiroyli. Yo'q, hali bunaqa vaziyat bo'lmadi va bo'lishini ham xohlamasdim. Bo'lmasin. Xo'sh, joylashtirib oldik. Ha, to'g'ilarni joylashtirib oldim. O'zi oshxonada shunaqa bo'ladi. Xohlasangiz bu mavzuda, xohlasangiz u mavzuda ishtaha ochilganiga qarab suhbatlashaveradi. Ayniqsa ayollar oshxonaga kelsa bormi? Hech qanaqa mavzu bizdan chetda qolmaydi. Endi bu tovuqlarimizga tuz va murch sepib olamiz. Lekin men ham endi tuz sosam bo'ladimi? Ha, bo'ladi, bo'ladi sosingiz. Faqat uni o'zingiz solib berasiz, qanchalik kerakligini, chunki o'zingiz yaxshi bilasiz. Bizni diqqat bilan kuzatib boring. Azizlar, siz tushlik vaqti ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Va albatta bizda eng shirin, eng qulay va tez pishadigan taomlarni o'rganib olishingiz mumkin. Shundoq ekan, bizni kuzatishda davom eting va bizga hamroh bo'ling. Bizda esa birinchi taom tayyorlash jarayoni ketyapti. Demak, hozir qo'ziqorinni biz nima uchun tayyorlayapmiz? Piyoz bilan qo'ziqorinni qovurmasini. Hozir biz bu qo'ziqorinlarni mana bu tovug'imizning ustiga sop chiqamiz. Joylashtirishimiz. Ha, joylashtiramiz. Va qo'ziqorin oxirigacha pishish kerakmi yoki o'rta? O'rta pishish kerak, o'rtacha pishish kerak. Joylashtirib olamiz va ustidan pomidor qo'yamiz. Keyin mayonez surib, duxovkaga, ya'ni pechimizga tiqib yuboramiz. Qancha daqiqaga qo'yishimiz kerak bo'ladi shunda? 20 daqiqaga qo'yamiz. Va undan keyin ham jarayonlar bor, chunki bu yerda biz hozir pishloqni ko'rib turibmiz. Buni esa bizni kuzatish davomida bilib olasiz. Hozircha aytmaymiz. Nimadandir asabiylashdingizmi? Yoki kimdandir xafa bo'ldingizmi? Bo'lishi mumkin-ku. Nimagadir kayfiyatingiz yo'q deylik. Oshxonangizga kiring. O'zingiz yaxshi ko'rgan, oila a'zolaringiz yaxshi ko'rgan biror bir taomni tayyorlashga kirishing. Bu ham insonga yaxshi bir kayfiyat beradi. Ishoning, bu sinovdan o'tgan. Xo'sh, qo'ziqorinlarimiz tayyor. Faqat buni joylashtirishni o'zingizga topshiraman. Marhamat. Tovon tegini o'chirib olamiz. Teng taqsimlab borishimiz kerak ekan, bir xil joylashtirishimiz kerak. Ha, ha. Chiroyli qilib, mehr berib, pomidorni dumaloq qilib, ingichka-ingichka qilib kesib olamiz. Dumaloqligi bunaqasiga bo'lsinmi yoki bunaqasiga bo'lgan yaxshimi? Qarang. Ha, mana shunday kesib olamiz. Bo'ldi, tushunarli. Mashhur sabzavotimiz, pomidorimiz yuvilgan edi, lekin biz shunga qaramasdan yana bir bora chayib oldik. Demak, pomidorni to'g'rashga kirishamiz. Qo'ziqorinni yaxshi ko'rasizmi? Voy, juda ham yaxshi ko'raman. Qanday taomlar yoqadi qo'ziqoringa? Qo'ziqorindan qovurganingizda tovuq go'shti nimadasi keladi? Sezmagan ekanman. Bilmadim. Aynan kartoshka bilan qovurilgan onam tayyorlab beradilar. Berardilar to'g'riroq kichkinaligimizda. Ana o'shanda mehr qo'yganman qo'ziqoringa va qo'ziqorinni o'zini qanaqa salatda bo'lishdan qat'iy nazar sevib iste'mol qilaman. Mana pomidorlarimizni kesib oldik, dumaloq-dumaloq shaklchalarda. Ana endi uni mana joylashtiramiz. Qo'ziqorinchalarimizni ustiga joylashtirishni boshlaymiz. Uzunchoqlarini yonlariga joylashtirsak ham bo'ladi, to'g'rimi? Bo'ladi. Sizdan o'rnak olib ketdim. Baribir ham o'z ishining ustasi deyiladi-ku. Chaqqonliklari, o'sha oshxona egasi ekanliklari shundoq sezilib turibdi. Bu bilan men oshxonada harakat qilmayman degani emas. Vaqtim bo'ldi deguncha, albatta oshxonaga yo'l olaman. U yarim kechasi bo'lsa ham, chunki biz ko'p gastrol safarlariga boramiz va ketish oldidan biz uyda tok oshlarini juda ham yaxshi ko'rib iste'mol qilishadi. Karamga, dolma karam dolmani tayyorlab, muzlatkichga qo'yib joylashtirib ketaman.
juda ham zo'r beka ekansiz. Jarayonni kuzatib, keyin dishtoq yuvishga o'taman. Chunki qop ketmaydi, deyapman. Shaxsan menda uyga borib tayyorlash xayolimdan o'tdi. Bu sizning ham xayolingizdan o'tdi deb o'ylayman. Chunki mushtari maqtashmas, yuz ko'zlarimiz haqiqatdan ham mehr bilan boshqacha yondashyaptilar. Ko'rinib turibdi, siz ham sezayotgan bo'lsangiz kerak. Bo'ldi. Ana endi? Mana. Eng qiziq jarayonga yetib keldik. Endi bu taomimizni gaz pechiga joylashtiramiz 20 daqiqaga. Necha gradus issiqlikda? 180 gradus. Qo'lingizga ehtiyot bo'lasiz. Va bizda 20 daqiqa vaqt bor ekan. Keling, o'sha 20 daqiqalik vaqtdan unumli foydalangan holatda birinchi taomimiz tayyor bo'lguniga qadar ikkinchi taomga o'tsak. Salat. Salat. Rukolali. Juda yaxshi. Demak, bizda ikkinchi taomnoma, ya'ni kim salat tayyorlashga kirishamiz. Tovuq filesi, piyoz, pomidor, qo'ziqorin, pishloq, mayonez, murch, tuz. Azizlar, siz tushlik vaqti ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Mehmonimiz food blogger Mushtari Mashhurova. Demak, bizda ikkinchi retsept bo'yicha salat. Demak, tayyorlashga kirishamiz. Biz o'zimizga kerakli bo'lgan hamma mahsulotni vaqtdan foydalanib hozirlab oldik. Rukolali salat. 1 osh qoshiq anor sharbati, 200 gram mozzarella pishlog'i, 200 gram cherry pomidori, 1 bog' rukolla, 1 dona limon, 1 osh qoshiq balzamik sousi, 1 osh qoshiq zaytun yog'i. Mana bu ko'katimiz oti rukola. Buni idishimizga solib olamiz. Chayib, tozalanib olingan. Ustiga limon siqamiz. Men nimadir qilaman. Menga ham qanaqadir yumush topshirib turing. O'zi zerikib qolaman. Yoki ko'p gapirib yuboraman. Cherry pomidorlarimizni faqat o'rtasidan bo'lib chiqish kerak. Demak, teng ikkiga bo'lamiz. Adashmasam juda ham tez tayyor bo'ladigan salat. Ha, tez va mazali. Bu salatimizga souslar kerak bo'ladi. Balzamikski sous, mana balzamik sous kerak bo'ladi. Agar bunaqa sousimiz bo'lmasa, nimadan foydalansak bo'ladi? Yoki bo'lishi shartmi? Yoki o'rnini bosadigan qanaqadir souslar bo'lishi mumkinmi? Chunki ekran orqali biz tomosha qilayotgan, albatta, tele tomoshabinlarimizda ham shunaqa savol tug'ilgan bo'lsa ajab emas. Bunga mana bu salatga asaldan foydalansa ham bo'ladi, limon, asal va zaytun yog'idan. Zaytun yog'i. Ha, lekin biz bugun zaytun yog'i, balzamik sousi, mana bunda anor sharbati, bu ham sous do'konlarda sotiladi. Kerak bo'ladi shunday narsalar. Agar balzamik sousi yo'q bo'lsa, faqat zaytun yog'i, limon va asaldan foydalansak bo'ladi. Tushunarli. Pomidorcha qancha kerak bo'ladi bizga hozir, yetarlimi yoki yanozgina? Qancha pomidor ko'p bo'lsa, shuncha shirin. Foydali. Demak, mashhur pomidorimizni ikki bo'laklarga ajratishni boshladik. Juda ham yaxshi ko'raman shu cherry pomidorlarni. Asal sosa bo'ladi deyapsiz. Qanaqa bo'ladi? Shirin bilan aynan salatga ishlatilyapti. Mazasi kesib yormaydimi, bir-biriga g'alati bo'lmaydimi yoki bir-biri bilan aralashib, juda ham zo'r ta'm beradi. Demak, bir-biri bilan yaxshi chiqishar ekan. Ha, yaxshi chiqishadi. Faqatgina asalni o'zini qo'shsangiz, albatta g'alati bo'lib qolishi mumkin, lekin u yerga ozgina limon sharbatini qo'ysangiz, juda ham zo'r chiqadi. Demak, hozir buni tatib, ko'rib, bilib, sizga mazasini albatta yetkazaman. Agar biz bilan birga tayyorlayotgan bo'lsangiz, buni biz bilan birgalikda o'sha mazasini his qilishingiz mumkin bo'ladi, chunki o'z tayyorlagan salatingizni o'zingiz tatib ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Agar endi televizorni ochib, endi biz ko'rsatuvimizni tomosha qilishni boshlagan bo'lsangiz, kuzatib boring. Albatta, nimalar kerakligini yana boshqatdan eslatib o'tamiz. Albatta, ko'rsatuv davomida. Azizlar, siz pazandamisiz? Sizda ham yangi retseptlar bormi? Unda ekraningizda ko'rinib turgan Telegram manzilimizga o'z fikr mulohazalaringizni yozib yuboring va o'z-o'zidan ko'rsatuvimiz ishtirokchisiga aylaning. Xuddi mushtariydek siz bilan mo'jazgina oshxonamizda birgalikda suhbat quramiz va albatta shirin-shirin taomlar, salatlar, shirinliklar tayyorlaymiz.
har bittasiga alohida mehr berar ekanmiz deb. Ancha vaqt ketib qolmaydimi? Shuni olib turib, shuni aralashtirib tashlasa bo'lmaydimi? Shunaqa bo'ladi. Shunday qilsa ham bo'ladi, lekin biz bugun chiroyli qilamiz. Bugun chiroyli qilamiz. Albatta dasturxonda tortilishdan oldin totli bo'lishi kerak degan mehmonlarimiz ko'p bor aytishgan. Albatta food blogerimiz Mushtariy ham bugun juda ham qattiq e'tibor berar ekanlar. Nafaqat shirin shu bilan birgalikda ham dasturxonga tortilganda degan bir ishtaha bob bo'lishi kerak. Xuddi o'zimga o'xshagan go'zal bo'lishi kerak degan siz shiyorga nima qilasiz? Rahmat. Kayfiyatingizni ko'tarmoqchimisiz? O'zingizni xursand qilmoqchimisiz? Oynaga qara yoki bironta ish qilayotganda qoyil. Shunaqa chiroyli uddalayapsan desangiz mushtariyga o'xshab, albatta kayfiyatingiz chog' yuradi. Inson o'zini o'zi xursand qilishi bilishi kerak. Chunki har bitta berilgan bizga, har bitta soniyamiz biz uchun eng bir katta mukofot. Biz uni juda ham bir chiroyli tarzda yashab o'tishimiz kerak. Bunga mushtariyxon juda ham bir qattiq amal qilar ekanlar. Har bitta lahzada o'zingizni xursand qilib turar ekansiz. Siz xafa qilishni iloji bormi? Sezibsiz. Yoki uncha muncha narsaga xafa bo'lishni albatta iloji bor, lekin yo'q, uni aytmang. Aytmayman. Yo'q. Bilib olishmasin. Mushtariyni xafa qilib bo'lmas ekan. Har doim har bir ish yoki voqeadan yaxshi tarafini qidirishga harakat qilaman. Va albatta o'sha bo'lgan voqeadan saboq olishni to'g'ri deb bilaman. Ajoyib. Demak, meni xafa qilib bo'lmaydi. Xafa qilib bo'lmaydi va mana salatimiz ham tayyor. Faqat ustiga hozir mana shunday. Yo, tayyormas ekan hali. Shoshqaloqman biroz. Xo'sh, endi anor sharbatini chiroyli qilib. Anor sharbati ham boshqacha bir maza beradi salatimizga. Juda ko'p mehr beraman. Bo'ladi. Hozir to'xtang, nima desak hammasini joylashtirib qo'yadilar. Anor sharbatini juda ham yaxshi ko'rar ekanlar, demak. Zaytun yog'i foydali. Buni hamma juda yaxshi biladi. Qoshiq. Qoshiq tomonda. Bir osh qoshiq. Katta qoshiqda. Yog'imizni joylashtirdik. Soldik. Ana, tayyor. Bo'ldimi? Endi haqiqatan tayyor. Haqiqatan tayyor. Salatimiz tayyor. Demak, yoqimli ishtaha deyishga hali bizda vaqt bor, chunki hali birinchi taomimiz tayyor bo'lishi kerak. Biz esa uchinchisiga o'tamiz. Bu shirinlik bizda. Bizni kuzatishda davom eting. Rukolla, pishloq, cherry pomidori, soya, o'simlik yog'i, anor sharbati, limon. Siz tushlik vaqti ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Biz 3-chi retseptga kirishamiz deb turgan paytimizda 1-chi taomimizga qaytishimiz kerak bo'lib qoldi. Chunki deyarli tayyor bo'lib qoldi. Demak, fransuzcha tovuğimiz pishishiga 10 daqiqa qolganida ustiga mozzarella sirini, pishlog'ini qirg'ichdan chiqazib, ustiga sepib chiqishimiz kerak. Bo'ldi, tushunarli. Demak, ustiga joylashtirib chiqaman bir xil tenglikda, to'g'ri? Joylashtirib chiqamiz. O'zim nima qanchalik solish kerak bo'ladi? U ham o'sha xohishga qarabmi? Xohishga qarab. Kimdir ko'proq xohlaydi. Pishlog'i ko'proq bo'lishini xohlaydi, chunki o'zim ham uy sharoitida pizza tayyorlaganimda pishloqli bo'lishini xohlayman. Onam sabzavotli pizzani juda ham yaxshi ko'radilar. Tayyorlab ko'rganmisiz? Baqlajonlar bilan juda ham shirin bo'ladi. Tayyorlab ko'rmagan ekanman. Kuch birlikda deganlarida, mana bir pasta sirimizni ham joylashtirib oldik. Marhamat. Yana qaytadan duxobkaga joylaymiz, to'g'rimi? Ha, 10 daqiqaga. Ana endi ishda davom etamiz. Bizni eng qiziq jarayon kutyapti bu shirinlik tayyorlash. Chunki shirinlikni hamma yaxshi ko'rsa kerak, ayniqsa bolajonlarimiz. Va biz buni bajonidil bajaramiz. Shokoladli fondon shirinligi. 3 dona tuxum va 2 dona tuxum sarig'i. 200 gram shokolad, 100 gram sariyog', 1 bog' yalpiz, 50 gram smorodina, 50 gram malina, 50 gram un, 50 gram shakar. Nimani ko'rolmasdan qoldim, nimaga ulgurmay qoldim. Bir pasta tayyorlab qo'yibsiz. Va shokolad bilan sariyog'ni eritib aralashtirib oldim. Endi aralashmani biz endi hali joyida turadi aralashma. Hali joyida turadi, ha. Tuxumni 3ta tuxum va 2ta tuxumni sarig'ini mikserda aralashtirib olamiz. Xo'p, bo'ladi. 3ta tuxum kerak bo'ladi. 3ta tuxum va 2ta sarig'i.
Nega endi aynan tuxumni sarig'i ko'proq bo'lishi kerak? Bilmayman. Qoidasi shunaqa. Qoidasi shunaqa. Shakar qancha miqdorda kerak bo'ladi? 3 qoshiq shakar. Qoshiq. 3 qoshiq shakar kerak bo'ladi. Birinchi, avval biz mikserda tuxumni o'zini ko'pirtirib olishimiz kerak. Xo'p bo'ladi. Tushundim sizni. Qarashim kerak, vaqti bo'ldi. Yo'q, yo'q, bo'ldi. Bo'ldi, ko'z qarashingizni. Hammasi joyida. Davom etavering. Fransuzcha tovug'imiz tayyor bo'ldi deb aytmoqchi edim. Tushundim. Qancha miqdorda aralashgan bo'lish kerak bo'ladi? Oppoq bo'lishmas, o'zi shunaqa tuz rangga kiradi, to'g'rimi? Ha, shunday holatga kelganidir. Qoshiq shakar qo'shamiz va yana aralashtiramiz. Davom etamiz. Demak, tuxumimizga shakarimiz ham aralashib bo'ldi. Endi bir qoshiq un qo'shamiz. Xo'p bo'ladi. Va yana aralashtiramiz. Keyin shokoladimizni. Xo'p bo'ladi. Tayyor bo'lgan aralashmamizni yana aralashtirar ekanmiz. Ya'ni kim shokolad bilan sariyog'. Yana davom etamiz. 5 bilan. Shokolad va sariyoqli aralashmamizni ko'pirtirilgan tuxumimizga qo'shayapmiz. Demak, keyin hammasini birgalikda yana aralashtiramiz. Yana aralashtirishda davom etamiz. Mana bunday qolipchalarimizni avval yog'lab olish kerak. Nimaga yog'lab olish kerak degan savol tug'ilyapti. Shokoladni fondamiz yopishib qolmasligi uchun. Demak, sekin-sekin qo'yib chiqamiz. Xo'p bo'ladi. Bu paytda mushtariyni gap bilan chalg'itmasdan turganim yaxshiroq. Bilasizmi, kichkinaligimizda nima qilardik? Qarab turing. Olardik. Rosa shirinda. Talash bo'lardi uyda. Maniki, krem kutilardi-da. Bizda ham shunday. Haqiqatdan ham. Bolaligingizni eslamoqchi bo'lsangiz, bemalol tatib ko'rishingiz mumkin. Qaranglar, terlab chiqib ketyapti. Haqiqatdan mazasi zo'r, tayyor bo'lganda juda ham shirin bo'lsa kerak. Dessertchalarimizni gaz pechiga 180 gradusda 7-10 daqiqaga qo'yib pishiramiz. Siz bilan o'zimizning foydali maslahatimizni bo'lishmoqchimiz. Agar taxtakashingiz toza bo'lishini xohlasangiz, yana ham toza bo'lishini xohlasangiz, ishlatganingizdan keyin bir chimdim tuz sepib olamiz ustiga. Diqqat bilan kuzating. Ana undan keyin limon bilan yaxshilab ustini tozalaymiz. Qarabsizki, piyoz to'g'raysizmi? Xoh, sarimsoq piyoz bo'ladimi? Umuman hidi keladigan mahsulotlar bo'lgan taqdirda ham hech qanaqa hid kelmaydi. Shu bilan birgalikda xuddi yangiday bo'ladi. Buni bemalol uyda sinab ko'rishingiz mumkin. Ishonchimiz komil. Natijasini o'z ko'zingiz bilan ko'rasiz. Bizda nima qoldi? Choy olsak bo'ldi va yap yangiday bo'ladi. Shokoladni fondalarimiz tayyor. Faqat endi unga bezak beramiz. Yana ham maza kirgizish uchun. To'g'rimi? Nafaqat bezak, shu bilan birgalikda yana ham boshqacha ta'm kirish uchun. Demak, nima qilamiz? Xohishga qarab, xohlasangiz kakao sepsangiz bo'ladi, xohlasangiz shakar kukuni. Demak, bizda imkon bor, bittasiga shakar kukuni, yana bittasiga esa kakao. Mevalar bilan bezak berib chiqamiz. Men esa xalaqit bermagan holatda chekkadan kuzataman. Taom nomimizdan shirinlik o'rin egallagandi va dadadam tayyor. Demak, dasturxonga tortib qilsak bo'ladi. Tuxum, shokolad, shakar, sariyog, un, smorodina, malina, yalpiz.
Azizlar, siz tushlik vaqti ko'rsatuvini tomosha qildingiz, biz bilan birga bo'ldingiz. Bugungi mehmonimiz ko'rib turganingizdek Mushtari Mashhurova o'zlarining ajoyib retseptlari bilan bo'lishdilar va bizni taomnomizdan joy egallagan 3 ta retsept asosida taomlarimiz, shirinligimiz, salatimiz tayyor bo'ldi. Va albatta, Mushtari, bugungi tashrif uchun yaxshi kayfiyat uchun mana shunaqa shirin taom, salat, shirinlik uchun alohida rahmat deymiz. Xuddi o'zingizga o'xshab, ham totli, ham go'zal, ham shirin chiqqanligi ko'rinib turibdi. Rahmat sizga ham. Katta rahmat. Taklif uchun rahmat. Juda ham xursand bo'ldim. Va albatta, keyingi ko'rsatuvlarimizda ham sizni mo'jazgina oshxonamizda kutib qolamiz. Jonim bilan kelaman. Va'da berdingiz, qarang. Va'da beraman, albatta. Kuningiz xayrli o'tsin. Barchaga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Yaxshi insonlar doimiy yo'ldoshingiz, hamrohingiz bo'lsin. Albatta, tushlik vaqti ko'rsatuvini kuzatishda davom eting. Biz bilan birga bo'ling. Bizning niyatimiz faqatgina xolis yaxshilik, yaxshilik va sizga go'zal tabassum ulashish. Ko'rishguncha, xayr demaymiz. Ko'rishguncha deb qolamiz.